Assalomu alaykum. Adam Rajab Mardanbek. Datavoko markazında ofis dasturlarında ishlash kursunda o'qiyman. Boshida hali kompyuterni uncha yaxshi bilmayman. Boshida shu Word, Excelni o'rganishim shuni tanlayman. O'zim kompyuterda ishlash, shu sayt yaratishni o'rganish niyatim bor, shularga qiziqaman. Dars jarayoni zo'r, qiziqarli atib o'tilgan ustozam qiziqarli, motivatsiya berib o'tadi. O'quv markazimiz haqida shundan munosabatim yaxshi. Shu hamma kurslar ochilgan, o'rganish uchun sharoit yaratilgan. Kompyuterlar o'zimda tayyor, hammasi tayyor. Beragamasdan oldin hali ko'p o'sish yo'q edi menda. Anglamayman, to'g'risini. Beragalib kompyuterni o'rgandim, xarakterim o'zgardi. Yaxshi tarafi. Hayotda eng muhim narsam ota-onam, oilam. Kelajakda maqsadim IT sohasida ishlash. Og'am motivatsiya beradi, narsa og'am. Og'amdan ko'raman, og'am masalan o'qiydi, og'am ham shu, og'amga o'xshab men ham o'qish niyatim bor, programma.